Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Hürmetli görürmenler. İstiklal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qınamızda qıtınlar ekranımızda olsun. Şərq Türkistandan talant-taraj qılınğan tok baylığı trilyon səviyyəsiga yetdi. Xitay Şərq Türkistanның talant-taraj qılınıyotqan türlük baylıqlarının bir parçası bolğan tok baylığını toxtavsız Xitayğa toşuyotqan bo'lib, Xitay təşviqat orqanları yaqında Xitayğa yetkizilgan tokning trilyon kilovat saat səviyyəsiga yetganligini katta utuq sifatida alohida tashviq qildi. Xitay təşviqat orqanı Tangritog to'rining xabarida ma'lum bo'lishicha, 2010-yili Şərq Türkistanning bulang-talang qilingan tok baylığı Xitay o'lkalariga to'shilishga boshlagandan tortib, bu yil 15-dekabrgacha bo'lgan vaqt ichida umumiy yetkazilgan tok miqdori 1 trilyon 5 million kilovat soatga yetgan. G'oyat zo'r tok baylığı Xitoyning 22 o'lkasini qoplagan bo'lib, 5 liniya orqali Xitoyga yetkazilganligi bu tok miqdorining 1 milliard 400 million Xitoy fuqarosining 310 kun muqim ishlatishiga yetadiganligi bildirilgan. Xabarda Şərq Türkistandan to'shilgan tok baylig'ining Xitoyning energiya bexatarligiga kapolatlik qilishda muhim rol o'ynaganligi, shuning bilan birga Şərq Türkistanning iqtisodiy taraqqiyotini yuksaltganligi qatorliq nomussizlarcha bayonlar o'rin olgan. Xitoy Şərq Türkistandagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini davomli kuchaytirib ijro qilish bilan birga turli bayliqlarni bulang-talang qilish uchun g'oyat zo'r xarajat ajratib, tok, ko'mir, neft, tabiiy gaz qatorliqlarni to'shish liniyalarini ko'paytmoqda va bu jinoyatlarni atalmish Xinjiangni yo'lash yordam berish safsatlari bilan pardozlamoqda. Xalqaro Türk tili oilasi bayramida Uyg'urlarning to'kpisi alohida tilga elindi. UNESCO tarafidan Türk tillarining olamshumul insoniy qimmat sifatida rasmiy e'tirof qilinishidan keyin e'lon qilingan 15-dekabr Xalqaro Türk tili oilasi bayrami Türk til organining sohibxonligida Anqarada tabriklandi. UNESCO'ning 2025-yili 3-noyabr o'tkazilgan 43-qatimliq umumiy yig'inida ma'qullangan tarixiy qaror bilan Türk tillari qadimki madaniyat merosi deb qabul qilingan edi. Bu qarordan keyin Turkiya Cumhuriyeti Madaniyat va Sayohat Ministrligi bilan Türk til organining yetakchiligida Atatürk Madaniyat, til va tarix oliy organida o'tkazilgan bu faoliyat hukumat amaldorlarini, olimlarni va Türk Cumhuriyatlaridan kelgan diplomatik vakillarni bir yerga jam qildi. Programmaning ochilish marosimida so'z qilgan Madaniyat va Sayohat Ministrligining muavin ministri Doktor Sardar Cham Türk tilining faqat aloqa quroli bo'lib qolmay, balki buyuk bir madaniyat ko'vrigi ekanligini ta'kidladi. Cham Anqarada yondirilgan bu mash'alning Türk dunyosidagi madaniyat jipsligini tezlatadiganligini bildirdi. Ochilish nutqlaridan keyin boshlangan yig'inda so'z qilgan mashhur turkshunos Professor Doktor Ahmad Bejan Erjilasun Türk tilining tarixiy izchilligiga diqqatni tortdi. Erjilasun Türkçening bayonchur yozmalaridan boshlab Şərq Türkistonda qog'ozga yozilgan minglagan hujjatlar bilan 8-asrdan 10-asrgacha uzilmay davom qilganligini bildirib, bu jarayonning islom dinining qabul qilinishi bilan yangi bir bosqichga o'tganligini ifodaladi. Erjilasun Türklarning musulmon bo'lishi bilan Qur'oni Karimni o'z tiliga tarjima qilishga boshlaganligini ta'kidlab, Qaraxoniylar davridagi tarjimalarda Alloh so'zi bevosita Tangri deb e'lingan. Masalan, lillah ifodasi Tangriga deb tarjima qilingan. Qudotg'ubilik va divoni lug'ati turk qatorliq isil asarlar bilan tilimiz o'z mavjudiyatini kuchlik holda saqlab kelgan dedi. Erjilasun yana Turkiyadan keyin eng ko'p turk nufusining Eronda yashaydiganligini, ularning sonining taxminan 40 million atrofida ekanligini ta'kidladi. Professor Doktor Ahmad Buran bo'lsa, turk tarixiga oid muqimlashgan g'arb qarashlari va atalg'u masalalarini tilga oldi. Buran Orxun yozmalarining o'qib tushunilishi bilan turklarning faqat ko'chman jamiyat emasligining, aksiga o'ltiraqlashgan va madaniyatlik bir millat ekanligining isbotlanganligini bildirib, madaniyat yiziq bilan boshlandi. Bizning yiziq tili tariximiz islom dinidan xili burungi davrga tutishudi, dedi. Tilshunoslikdagi atalg'ular masalasida milliy bir pozitsiyani saqlash kerakligini tashabbus qilgan Buran, tillarning kimligining davlatlarning siyosiy mavjudiyati bilan belgilanib qolmaydiganligini ta'kidladi.
Buran Qaraxonliqcha yoki Uyg'urcha degandek atalg'ularning o'rniga xuddi 1876-yildagi Osmonli asosiy qonunida yoki Mahmud Kashg'ariyning asarlarida o'tgandek tilimizning nomining hamisha turkcha ekanligini ta'kidlashimiz kerak. G'arb olimlarining to'g'ri qarashlarini qabul qilgan holda xato atalg'ularni tuzitish bizning burchimizdir deganlarni qayd qildi. Yig'inning oxirgi qismida so'z qilgan professor doktor Mustafa Öner 15 dekabrning ahamiyati va Wilhelm Thomsonning 1893-yili qadimgi turk yoziqini o'qib tushunishi paydo qilgan ta'sir ustida nuqtaliq to'xtaldi. U Thomsonning Toshlardan o'qigan turk nomining 1923-yili qurilgan Turkiya Jumhuriyati bilan gullanganligini, rivojlanganligini o'tirg'i qo'ydi. Yevroasiyo jo'g'rafiyasidagi 160 milliondan ortiq nüfusga ega mustaqil turk dunyosining bir cho'ng kuch ekanligini eskartgan Öner madaniyat yodlashishi haqida ogohlantirib, biz dostonlar va afsonalardek buyuk boyliqlarga ega, lekin bolalarimizni o'z madaniyatimizning o'rniga Harry Potter qatorliq moda madaniyat mahsulotlarini o'qishga ilhomlantiryapmiz dedi va o'z madaniyat xazinamizga qaytishimizning ahamiyatini ta'kidladi. Faoliyat qatnashuvchilarining xotira suratga tushishi va 15 dekabrning bundan keyingi yillarda turk dunyosida bir bayram kayfiyatida tabriklanishi umidi bilan oxirlashdi. Shundaqla bu faoliyatdan bir kun keyin 16 dekabr Anqarada 2025-yillik turk tiliga xizmat qilish mukofoti tarqatildi. Har yili o'tkazilib kelinayotgan bu faoliyatda turkchining taraqqiyotiga, to'g'ri va unumli qo'llanilishining umumlashishiga, ilmiy va madaniyat sohasidagi o'rnining kuchaytirilishiga to'kib qo'shgan shaxs va organlar taqdirlandi. Murosimda so'z qilgan Madaniyat va sayohat ministri Mahmad Nuri Arsoy tilning bir millatning qimmatli xotirasi, vijdoni va yuragi ekanligini ta'kidlab, turkchaga xizmat qilishning faqat bir so'z yoki bir jumlani go'zallashtirish emas, balki shuning bilan bir vaqtda millatga, tuproqqa va o'rtaq madaniyat boyligiga xizmat qilishni bildiradiganligini ta'kidladi. Tilimizning Mahmud Kashg'ariydan Yunus Amrigacha, Alisher Navoiydan nurg'unlagan olimlargacha so'zilgan qadimiy bir musofa orqali bugunga yetib kelganligini eslatib o'tgan Arsoy, turk tili organining turkchaning oddiylashishi va ilmiy taraqqiyoti uchun tarixiy rol o'ynaganligini bildirdi. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Atigi programmamizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.